ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan poyezd va vaz 2107 ishtirokida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi yuzasidan ma'lumot beramiz. Joriy yilning 21-iyun kuni soat taxminan 8:00larda Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumani Elabod mahallasidagi qo'riqlanmaydigan temir yo'l kesishmasi orqali harakatlangan haydovchi boshqaruvidagi vaz 2107 rusumli transport vositasida nosozlik yuzaga kelib, temir yo'l ustida to'xtab qolgan. Haydovchi va yo'lovchilar avtomashinani tark etishi bilan Termiz Sariosiyo yo'lovchi poyezdi ishtirokida to'qnashuv sodir bo'lgan. Hodisa natijasida tan jarohati olgan fuqarolar yo'q. Mazkur holat yuzasidan Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda barcha haydovchilardan boshqaruvdagi transport vositasining texnik sozligiga e'tiborli bo'lib, yo'llarda qoidalarga rioya etgan holda harakatlanishlarini so'raymiz.